Mana xudo xohlasa. Va assalomu alaykum, qadrdonlar. Men sementni makoniga kelib qoldim. Bu yer qayer? Axtachi? Axtachi. Axtachi. Qayerda sementi bu? Kont sement bu 25 kiloli, 50 kiloli. Оптом narxlarda sotamiz, aka. Reko sement zavoddan прямой 10 tonnalisi 10 tonna, 1-2 tonnasi 1-2 tonna yo'l kirasini kelishib yetkazib beramiz, aka. Inshaalloh. Telefonlar tagiga yozib qo'yamiz, qadrdonlar, inshaalloh. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Mana xudo xohlasa. Mana sezonga olib kelishadi. Bugun inshaalloh mana 14 fevral manzilimiz Axtachi. Заправкаdan shunday o'ngga burilganda sementlar makoni boshlanishi deyiladi. Telefonlar tagiga yozib qo'yamiz. Mana ham nomeri bor ekan. Xudo xohlasa. Kelin, mana shu labolar kutib turibdi. Xudo xohlasa olib beradi. Mana kattasi turibdi. Sog' bo'linglar.